Ha, kelin. Nima bo'ldi yana? Xila qilyapsizmi yana? Nega xila qilaman, oyijon? Necha oydan beri mazam bo'lmayapti. Boshimni og'rig'iga chida bo'lmayapti. O'g'lingizga necha marta aytdim, vaqtlari bo'lmayapti doktorga olib borishga. O'g'limni kutmasdan o'zingiz chiqib kelavering. Yosh bo'lamassiz-ku. Ha, bizni ham boshimiz og'rigan. Erimizga indamasdan o'zimiz chopqilab chiqib kelaverganmiz. Yana erizi kelishiga vahimalarni to'plab o'tiribsizmi? Yo'q, oyijon. Ha, bunaqada erkak zoti uydan bezib ko'chaga talpinadi. Ko'chaga talpingandan keyin yurish turishi, qadam bosishi o'zgaradi. Sal o'zingizni qo'lga olvoling. Hey, namuncha lattalanasiz? O'g'limni ham peshonasi sho'r ekanda. Oyi. Keneyim tinch qo'ysangiz bo'lardi-da. U kishi ham birovni qizi bo'lsa. Bu qilayotgan ishingiz xudoga ham xush kelmaydi. Hey, men nima qipman? Hey, bu kelinni sog' kuni yo'q. Bir kun sog' bo'lsa, 10 kun kasal. Endi oyi issiq jon, bir kun undoq, bir kun undoq. Endi akam ham keneyimga vaqt ajratsa bo'lardi. Farzandlarning onasi. Akamga ham qoyilmasman. Akang senga o'xshagan emas. Xotinining gapiga kiradigan. Bu nima deganingiz? Men nima qildim, menga bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Men keneyimga achinib gapiryapman. Ertaga bu narsa bo'lib qolsa, siz emas. Akamga qiyin bo'ladi. Sizga farqi ham yo'q. He, namuncha yonini olding shu kelinni. Shu kelini deb endi onangga qarshi chiqmoqchimisan? Sanjarbek, qo'yavering. Meni yonimga tushmang. Iltimos sizdan. Ha, ko'rdingizmi, kelin poshsho? Nimalar qilayotganingizni? Uyda janjal ko'taryapsiz. Nima balo? Qayningizni o'zingizga qaratib olganmisiz? Ha, meni ona o'rnida ko'rayotgani yo'q? Yoki har xil folbonlarga borib meni o'g'limga yomon ko'rsatib qo'ydingizmi? Oyijon, uydan ko'chaga chiqmasam, bu qanaqa tuhmat bo'ldi? Shu tuhmatlaringiz jonimga tegdi. Biror tinch kun bormi o'zi? Hali men tinchligingizni buzyapmanmi? Mirza kelsin, meni qariyalar uyiga olib borib qo'ysin. Bu uyni tinchligini men buzyapman ekan. Bo'ldi, oyi, boshqa gapni boshqa gapga o'giravermang. Unaqa deganlari yo'q sizga. Nega o'zingizdan o'zingiz jahl qilasiz? Men shunaqa yomon bo'ldimmi? Bo'ldi. Men shu uydan ketsam qutulasanlarmi? Sanjarbek, mendan xafa bo'lavermang. Jahl ustida oyijonga qattiq gapirvordim-da. Yo, hammasi joyida. Qattiq gapirganingiz yo'q. Oyimdan xafa bo'lmang. O'zlari shunaqalar. Lov o'tib yonadilar. Puf o'tib o'chadilar. O'zi keney sog'ligingizda nima muammo bor? Odam so'rashga noqulay. U bir yordam kerak bo'lsa ayting. Anchadan beri boshim qattiq og'riydigan bo'lib qolgan. Boshimning ichida nimadir uzilganday bo'ladi. Biror bir doktorga ko'rinsangiz bo'lar ekan. Xudo ko'rsatmasin. Kasallik yana avjiga olib ketmasin. Akangizni sal bo'shroq kunlari bo'lib qolsa, borib kelarmiz. Agar xohlasangiz, men borib kelaman. Sanjar aka? Sanjar aka. Zilola sizni chaqiryaptilar. Mayli, akangiz kelsinlar, gaplashamiz. Keney, nima xizmat bo'lsa tortinmay aytavering, xo'p? Xo'p bo'ladi. Nima gap? Anchadan beri indamayman. Ja haddingizdan oshmayapsizmi, Sanjar aka? Men qaddimdan oshib nima qilaman?
Nima dumingni bosib qo'ydimmi? Gapir, nimaga indamaysan? Menga nima uchun uylangansiz? O'zi shu kinezga uylansangiz bo'lar ekan. Yo, og'zingga qarab gapir. Bemalol himoya qanotingiz ostida bo'lardi. Obbo. Meni himoya ham qilmaysiz. Seni mana bu o'rinsiz rashklaring bor-u, bir kun boshingga yetadi, bilasanmi shuni? Ha deb, uni yoniga tushib, oyijonga yomon ko'rinib qolmang. Keyin sizga bir gapni aytmoqchi bo'lib yurgandim. Nima gap? Menimcha ovsinimni vaqt soati yetganga o'xshaydi. Yana bilmadim. Nima? Esing joydami seni? Og'zim bor deb hamma gapni gapiravermagin. Dil og'rib qoladi. Endi ozgina mazasi yo'q. Davolansa yaxshi bo'lib ketadi. Bunaqa gaplaringni ikkinchi eshitmay, tushundingmi? Men bilganimni aytayapman. Bo'ldi. Menga qolsa, o'lib ketmaydimi? Seni kallang joydami, nima deyotganingni o'zing bilyapsanmi? Nimaga buncha o'zgarib qolyapsan oxirgi paytlar? Bir odamning sog'ligi yomonlashsa, uni yonida tursa, yaqinlari nima? Nimasi yomon buni? Bo'pti, keyin gaplashamiz. Oyi, yana shu keliningiz asabingizga tegdimi? Ja haddidan oshib ketdi shu keliningiz. Borsam, bir yoli qilib kelaman. Shunaqa qilgin. Indamasam meni boshimga chiqib, xohlagan ishini qilyapti. Bugun borishga harakat qilaman. Yoki ertaga. Sal o'zingizam qattiqroq turingda, oyi. Yoki o'g'lingizga bor gap ayting, bir yaxshilab tarbiyaga chaqirib qo'ysin. Bo'pti, oyi. Kuyoviz telefon qilyapti ikkinchi liniyadan. Ha, mayli, xo'p. Ha, kim bilan gaplashyapsan? Oyim bilan gaplashayotgandim. Nimani gaplashasan buncha? Yana shu kelin muammosimi? Menga qara xotin. Birovlarni oilasiga umuman aralashmagin. Undan ko'ra o'zingni uyingdagi muammolarni hal qilishga harakat qilgin. Birinchidan, menga birov emas. Ikkinchidan, bizi uyda qanday muammo bor ekan? Uchinchidan, meni ishlarimga umuman aralashmang. Bilganingni qil. Bo'pti. Indamasa kenayim. Ja oyimga kun bermayotgan ekanda, hali men boray, deb dalasini chiqaraman. Hozir. Keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Uzr, ertalabdan bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Zilola uydami? Uyda bo'lsa kerak. Hozir chaqirib beraman. Uyda bo'lardim, uyda bo'lmay qayerda ham bo'lardim. Ha, siz borib tura qoling. Labbay, eshitaman sizni. Oilaviy shifoxonada ro'yxatga olingan ekansiz. Nega vaqtida ko'rikdan o'tmayapsiz? Shunga sizdan xabar olgani kelgandim. Homilangiz salkam 4 haftalik ekan. Siz doimiy shifokor ko'rigida bo'lishingiz kerak. Hech vaqt bo'lmayapti. Bugun vaqt topsam o'tarman. Mayli, bunaqa befarq bo'lmang. O'zi necha yil deganda homilador bo'libsiz? Xo'p, o'taman dedim-ku. Mayli, uzr. Zilolaxon, mana shuni niyat qilib olib qo'ying. Hozir bexosdan gapinglarni eshitib qoldim. Homilador ekansiz. Bexosdanmi? Yoki quloqingizni tashab qo'yganmi deysiz? Yo'q. Men bunaqa narsalarga irim qilmayman.
Olib qo'ying, menga kerak emas. Yaxshi niyat qilib olib qo'ying. Siz ham qo'shaloq farzand ko'ring, ilohim. Ilohim aytganingiz kelsin. Lekin ololmayman. Bunaqa narsalarga ishonmayman. Mayli, o'zingiz bilasiz. Xudo biladi, ichida nima bor. Ko'ra olmasdan homilamni nimalardir qilib kelgandirsan-da. Shahnoza, shu kecha ko'zim tushib qoldi-da. Ovsiringa nimadir beribsan. Bir shuni yaxshi gapini eshitdingmi, ha? Og'isi kelmayapti. Yig'ishtirgan shunaqa irim-sirimlaringni nima qilasan o'zingni yerga urib? Ha, men nima qilibman? Shunchaki yaxshi niyatda beruvdim. Men uni noto'g'ri tushunishini qayerdan bilibman? Hop. Seni tushunib oldimmi? Olmadi. Ha, olmadi. O'zing ham g'alati bo'lib qolding-ku. Senga kerakmidi shu narsa? Endi nima qilasan, shuni oldida o'zingni yerga urganing urgan. Bu kelin yaxshilikni bilmaydi. Yaxshilikni bo'lsa, bilganga qilish kerak. To'g'ri. Ikkinchi bunaqa qilmagin. Tushundingmi meni? Xo'p. Mirzaki. Ukingiz shuncha yildan beri befarzand. Endi farzand kutyaptilar. Niyatlariga yetdilar. Shunga xursand bo'lib ketgandim. Mayli. Lekin boshqa bunaqa ish qilma. Mayli, endi ukamga sovg'a salomlar bersa arziydi-yu, lekin ayoli yaxshi emas. Tushundingmi? Xo'p, tushundim. Bor, ovqat tayyorlagin, qornim juda ham ochib ketdi. Bormisan, qizim? Qachondan beri ko'rmayman seni. Menga qara. Nega ranging oqarib yotibdi? Mazang yo'qmi, qizim? Anchadan beri kelayam demaysan. Seni ko'radigan kunam bor ekan-ku, qizim. Oyi. 3-4 kunga keldim, yotgani. Faqat xafa bo'lmaysiz. Nega xafa bo'laman, qizim? Lekin nima sababdan kelganingni bilsam bo'ladimi? Faqat meni noto'g'ri tushunmagin, qizim. Mendan xafa bo'lmagin. Oyi, nega noto'g'ri tushunaman? Anchadan beri mazam yo'q. Kuyovingizni hech vaqti bo'lmayapti. Shunga uyda turib davolansam degandim. Agar sizlarga og'irligim tushmasa. Nega unday deysan, qizim? Mana men uydaman. Men seni yaxshi doktorlarga oboraman. Dard bergan shifosini ham beradi, qizim. Rahmat, oyi. Boringlarga shukr. Aka, meni ham, onamni ham to'g'ri tushuning. Xotiningiz baribir odam bo'lmaydi. Topganingiz shu xotiningizni dorilariga ketyapti. Bunaqada 1-2 bo'lmaydi. Meni jigarim bo'lganingiz uchun ichim achishgandan gapiryapman sizga. Yana ham o'zingiz bilasiz. Bir tomondan bu gaping ham to'g'ri. Meni ham jonimga tegib ketdi, oyi. Topganim shu xotinimni dorisiga ketyapti. Faqat shu bir narsani o'ylab qolyapman-da.
Nimani o'ylayapsiz aka? Ikkita bolam bor. Shu bolalarim qiynalib qolmasin. Ertaga tirik yetim bo'lmasin. Shuni o'ylayapman. Sen undan xavotir olmagin. Agar xotining bolalaringni miyasini zaharlamasa, o'zlari katta bo'lib seni qidirib kelishadi. Xo'p, oyi. Bo'lmasam nima qilay? Mana, xotiningiz uyga ketganiga ham 20 kundan oshdi. Kelayam demaydi. Hech bo'lmasa biror marta telefon ham qilgani yo'q. To'g'ri aytasan. O'g'lim, agar yo'q demasang, seni uylantirsak. Lekin ichimdagi gapni topdingiz. Men ham shu taklifni aytmoqchi bo'lib yurgandim. Lekin qiz izlash hojati yo'q. O'zimni yoqtirganim bor. Aka, voy siz. Pismiqqina yurib, indamasdan topibsiz-da. Biz ham taniymizmi? Kim ekan u? Yo'q. Bo'lmasa, o'g'lim, xotiningga bor gapni ayt. Sen bilan ajrashaman de. Oyi, dabdurustdan ajrashaman demasin. Biron bir kvartira olib, o'sha yerda ikkalasi bir necha oy yashab turishsin. Keyin aytsa bo'laveradi. Ha, bu gaping ham to'g'ri, qizim. Bo'lmasam shunday qilaman, oyi. Sen o'zi shuni rejalashtirib qo'ygansan-da, darrovgina kuna qolding. Bilasiz-u, oyi, bitta o'q bilan ikkita quyonni urishni juda ham yaxshi ko'raman. Nega shuncha kundan beri qizim uyiga ketay demaydi? Ish qilib uyi tinchmikan? Axir 3-4 kunga keldim degandi. Eriyam kemadi. Xotinidan xabaram olgani yo'q. Bu yerda boshqa bir gap borga o'xshaydi. Buva? Ha, bolam. Nimaga xayol surib qoldingiz? O'zim shunchaki. Shunchaki bolam. Buvijon, qachon uyimizga ketamiz? Dadamni sog'inib ketdim. Dadang safarda, safardan kesin uylarga borasizlar. Dadam hali beri bizni olib ketmaydilar. Nega unday deyapsan bolam? Dadam bir ayolni topganlar. Yaqinda telefonda gaplashganlarini eshitgan. O'chir ovozingni. Kattalarning gapini poylash yaxshi emas, bolam. Bu jon, bu yolg'on gapiryapti. Dadam ish yuzasidan gaplashganlar, to'g'rimi bu jon? To'g'ri, bolam, to'g'ri. Dadang ish yuzasidan gaplashgan, to'g'ri, bolam. Qani, borib darsingizni qilinglar-chi. Bu vilani boshini og'ritmasdan. Ke, bolam, o'tir. Sen bilan bir gaplashadigan gapim bor-da, bolam. Nima gap? Tinchlikmi, oyi? Qizim, onani yaratmasin ekan. Hozir nima deyishga ham hayronman. Faqat mendan xafa bo'lma, qizim. Bugun uyinga ketgin. Bo'llaring ham uyini, otasini sog'ingan, qizim. Bilardim shunaqa deyishingizni. Mayli. Og'irligim tushyapti shekilli. Mayli, ketaman. Sen meni noto'g'ri tushunding, bolam. Seni haydayotganim yo'q.
Shu menga eringni qadam bosishi yoqmayapti. Seni yo'qligingdan ba'zi bir odamlar foydalanib qolmasin deyman-da, bolam. Mayli. Peshonamdan ko'raman-da, oyi. Sanjar aka, bu Shahnoza opamni ketganlariga ham 20 kun bo'lyapti. Kelayam demaydilar. Ah, o'zlari ham o'lib turgan ekanlar-da, ketkilari kelib. Menimcha, boshqasini topa olgan bo'lsalar kerak. Nima deyapsan sen? Gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Og'zim bor deb har baloni gapiravermaydi, esingdan chiqmasin. Keneyim unaqa ayollardan emas. Bilmasiz, bilib qo'ying. Bir erkak doim mashinasida tashab ketar ekan. Mahallasiga bir dugonam kelin bo'lib tushgan. Bor ma'lumotlarni yetkazib turibdi. Sen nima? Qiladigan boshqa ishing yo'qmi? Nima hamma ishingni qo'yib, keneyimni surishtirib yurasanmi? O'zini qarindoshlari bor, amakisi bor, tog'asi bor, ukasi bor. Menga qara, isboting bo'lmasa, gapirmagin birinchidan. Keyin, bunaqa odat yaxshi odat emas, tushundingmi, birovni orqasini ko'lash. Ertaga boshqa narsa bo'lib chiqsa, o'zing uyalib qolasan. Seni ham kimdir mashina qilib yursa yoqadimi o'zingga ham? Ukang tashab ketadi necha marta, akang tashab ketadi. Har xil mashinada yuradi hammasi. Isbotim bor. Kerak bo'lsa, isbotlab ham bera olaman. O'chir ovozingni. Seni isboting kimga kerak? Ishingni bilib-bilib qilgin. Kelin. Nimani isbotlab bermoqchisiz? Agar isbotlab bersangiz, opangizni dabdalasini chiqaraman. Ha, isbotlab bera olaman. O'chir ovozingni. Menga qara. Ovozingni o'chirdi. Ko'zimdan yo'qol, tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan, hozir bir narsa qilib qo'yaman. Nimaga yo'qolar ekan? Men ham bilishim kerak ukam. Agar kelinni gaplari rost bo'lsa, o'zim bilaman nima qilishni. Aka, bunaqa gaplarga ishonmang. Nima? O'zi ko'zi bilan ko'ribdimi? Qo'li bilan ushlabdimi? Bu gapiraveradi bu. Bo'ldi, siz ham o'ylayvermang. Buni gaplarni umuman o'ylash ham kerak emas. Akajon. Meni dugonam opajonning mahallasiga kelin bo'lib tushgan. Har doim bir xil mashina opajonni olib kelib tashab ketar ekan. Opajonning qo'llariga bir sumka narsalar berar ekanmi? Xudo biladi. U sumkaning ichida nimalar bor? Shunchalik ham bo'lasanmi? Bo'ldi aka. Men o'zim borib surishtiraman, surishtirish kerak bo'lsa. Lekin mana uning gaplariga ishonish kerak emas. Bo'ldi, niyatingga yetdingmi? Ha? Hozir akam jahl chiqib bu narsa qilish kerakmi borib? Shunaqa demoqchimisan? Ukam, kelinni urushmagin. Balkim rost bo'lsa, men uni onasidan tug'ilganiga pushaymon qilaman. Assalomu alaykum, Mirza aka. Tinchlikmi? Nimalar bo'lyapti? Nima janjal? Opajon, janjal sababchisi siz bo'lasiz. Men nima qilibman? Men aybim nima? O'zimni yog'imga o'zim qovurilib yurgan bo'lsam. Opajon, o'zingizdan farishtani yasamang. Bilamiz, nima qilib yurganingizni. Xushtoring bo'lsa, ayt. Senga so'z beraman. Qo'limni ham uchini tekkizmayman. Gapir. Nega jim turibsan? Mirza aka, jon dadasi. Men sizga xiyonat qilmayman. Buni hammasi tuhmat. Menga tuhmat qilishyapti. Qo'rqyapsizmi? Akajon, qarang, xotinchingiz meni tuhmatchiga chiqaryapti.
Biz bu uyda ortiqchalik qilayotgan bo'lsak, chiqib ketamiz. Bo'ldi qilgin. Kelin. Bu uydan siz emas. Biz chiqib ketamiz. Opangiz qilib yurgan ishlari rizqi nasibasini qirqilganligi sababli edi. Bo'ldi, mayda chuda gaplarni yig'ishtiraylik. Mahalla kuyi eshitib qolsa nima degan odam bo'lamiz? Ja ko'payib ketdi deb mana shu gaplar. Alo. Alo. Ha. Bugun uyizga bordingizmi? Ha, shu ijaradagi uyimga keldim. O'zi bugun aytasizmi xotiningizga hammasini? Yo hali beri yashirib yurmoqchimisiz? Men senga aytyapman-ku, bugun aytaman hammasini. Xavotir olmagin. Bu masalani hammasini ochiq-oydin aytaman. Ayting, bugundan qolmasin. Tezroq ajrashing xotiningiz bilan. Xo'p, bo'pti. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Kelganingizni sezmay ham qopman. Keldim. Yaxshi bo'ldi kelganingiz. Osham tayyor bo'lib qolgandi. Hozir suzib chiqaman. Yo, o'tir. Shart emas. Senda zarur gapim bor edi. Nima gapingiz bor? Endi nima deyishga ham hayronman. Qisqasi meni senda ko'nglim yo'q. Sen bilan ajrashmoqchiman. Boshqasini yoqtirib qoldim. Bilardim. Bilmaslikka olib yurardim. Mayli. Ajrashgisi kelyaptimi? Men nima ham deyman. Mayli, ajrashing. Faqat bitta shartim bor. Xo'p. Qanaqa shart ekan? Shartim shuki, menga uylanganingizda rosa xursand bo'lgandingiz. Hattoki soyamdan ham meni qizg'onardingiz. Meni kuzatib turgan dugonalarim, do'stlarim, atrofimdagilar menga havas qilishardi. Men xohlaymanki, o'shanda menga qanday mehr bergan bo'lsangiz, hech bo'lmasa bir oy shu mehringizni bering. Bir oydan keyin ajrashsangiz mayli. Roziman. Muammosiz. Sharting shumi? Mehr berishmi? Buni amallaymiz. Bir oy bir pasda o'tib ketadi. Shartingga roziman. Ozodbek. Ho, oyi. Kel bu yoqqa. Senda gapim bor, bolam. Hozir. Kel, o'tirgin bu yoqqa, bolam. Oyi chaqirdingizmi? Ha, bolam, chaqirdim. Tinchlikmi? Bolam. Bu darslaringni qilyapsanmi? Ha, qilyapman. Oxirgi paytlar baholaring pasayib ketgan deb eshitdim. Yo'g'ey, ojon. Ha, bolam. Ukamni baholari pasayib ketishiga sabab darslarda nuqul uxlab o'tirar ekan. Menga ukam o'rtoqlari aytdi. Ustozlari ota-onalar majlisiga chaqirgan ekan, siz aytmabdi ham. Jim bo'ling aka. Hammasidan chaqirmang. Bu nima qilgani? Ozodbek, nimaga darslarda uxlab qolyapsan? Nega ota-onalar majlisiga aytmading? Oyijon, men sizga aytmoqchi edim.
O'sha kuni ahvolingiz ozgina yaxshi emas edi. Shunga qanaqa qilib borasiz deb aytmagandim. Ozodbek. Abduazim. Endi bu yog'iga ustozlar, ota-onalar majlisiga chaqirsa, menga yoki dadangizga aytinglar. Xabojon, xabardor bo'laylik. Darsilarga ham faol qatnashinglar. Yaxshi o'qib, katta odam bo'lishingizni xohlayman. Xabojon, uzr bosh qaytarilmaydi. Shunday bo'lsin, bolam. Mayli. Bo'lmasam, sizlar darsilarni qilinglar. Men borib, ozgina ishlarim bor. Ishlarimni qilib olay. Xabaradajon. O'tgan kundagi dars qaysi edi? Bilmadim aka, esimda yo'q. Aka, men negadir qo'rqib ketyapman. Nimadan qo'rqasan? Ko'ryapsiz, kundan-kunga oyim mazalar bo'lmayapti. Shifoxonaga ham yotqizmadik. Oyimmi, siz ham yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Bilmadim. Nimagadir qo'rqayapman-da. Uka. Sen qo'rqma. Xudo xolasa oyim sog'ayib ketadilar. Ana, dadamni ko'ryapsan. Har kuni mehribonchilik qiladi. Narsalar olib kelyaptilar uyga. Oyimni dori-darmonlarini hammasini o'z vaqtida olib kelyaptilar. Oyim albatta sog'ayib ketadilar. Ish qilib aytganingiz kelsin-da aka. Shunaqa bo'ladi ukajon, sen qo'rqma. Dadasi. Mana bir oy ham o'tdi. Siz men qo'ygan shartimdan qutuldingiz. Endi ajrashishingiz mumkin. Meni ajrashadigan xotinim yo'q. Bu gaplarni qo'y. Sen yota turgin, men hozir kelaman, xo'pmi? Yo, to'xtab turing, ketib qolmang. Biroz yonimda o'tiring. Mana katta o'g'ling ham keldi. Sen oying bilan o'tira turgin. Xo'p dedi. Mana. Oysa, o'g'ling seni zeriktirmasdan o'tiradi, xo'pmi? Xo'p. Siz ketmasangiz bo'lardi dedi. Men hozir kelaman. Xo'pmi? Hozir. Mayli, yaxshi borib keling dedi. Abduazim, o'g'lim. Sen ham katta bola bo'lib qolding-a?
Dadangni kiyimlari kerchir bo'lib yurmasin. Qarab turgin o'g'lim. Ukangga qattiq gapirmagin. Sen kattasan. Mehribon bo'linglar. Uni xafa qilmagin. Xo'pmi o'g'lim? Oyjon. Nega bunday gaplarni gapiryapsiz? Men qo'rqib ketyapman gaplaringizdan. Nega qo'rqasan o'g'lim? Har bir ona o'z farzandiga aytadigan gap. Oyjon, siz hali tuzalib ketasiz. Biz hozir sizga osh qilib beramiz. Mazza qilib oshiymiz. Hoz Ozodbekni ham chaqiraman, birga ovqat tayyorlaymiz sizga. Xo'p, umringdan baraka topgin. Rizqim tugagan shekilli. Ozodbek. Ozodbek, o'g'lim. Labay oyi, menga qarab bor. Hoyjon. Ozodbek. Bolam, menga ruchka bilan varoq olib kel ber. Nega oyi? Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Yaxshiman bolam. Olib kel beravergan o'g'lim. Xo'p, hozir. Mana hoyjon. Endi bor. Ishlaringni qo'rgan. Oyjon, biror tishingiz bo'lsa yana chaqiring, xo'pmi? Shu yerda bo'laman. Xo'p, bo'lam. Xo'p, oyjon. Onasi. Mana qara. Senga, bolalaringa hamma narsa olib keldim. Onasi. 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 Dadasi, men sizdan ming bor uzr so'rayman. Kim so'rayman? Sizni kutolmadim. Lekin mening niyatim, men sizga bir oy muhlat berganimni sababi, ertaga farzandlarimiz, otam bilan onam bir-biri bilan hech ham kelisholmasdi. Oxiri onam bechora o'lib ketdi degan fikrga kelmasin. Otam onamni qo'lida ko'tarib yurardi. Shunchalik yaxshi ko'rardi-yu. Lekin mana shu saraton kasalligi sababli onam o'tib ketdi degan fikrda yursin deb mana shu shartni qo'ygandim. Bu yog'iga farzandlarimni sizga, sizni esa Xudoga topshirdim. Onası, onası.